assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari salomatliklaring yaxshimi e, Men bugun bir narsani sizlarga ayniqsa qozon shahridagilarga men e'lon qilib aytmoqchiman qozon shahrida e, va ko'chasida bir yangi kafe ochilgan e, kafe nomi kafe minutka degan hozir men sizlarga ko'rsataman mana shu minutka degan kafe ochilgan juda juda shirin taomlar tayyorlashadi o'zimizni farg'ona farg'onalik bolalar povarlar o'ndan ortiq ovqatlar tayyorlanishadi desertlar bor har xil taomlari bor va joylari ham zo'r hozir kiramiz o'zlaridan aniqroq ma'lumot olamiz hozir assalomu alaykum charchamayapsizlarmi aka yaxshimisizlar olyapsizlarmi bo'lyapimi mana povar akamiz Assalomu alaykum yaxshimisizlar? xudo xolasa shu akamiz hozir barcha ovqatlarni bizga ko'rsatib o'tadi qani biz bu yoqdan aylanib o'tamiz akamiz o'zlari aytib boradi qozon kabob qo'y go'shti ohimz bor mol go'shti o'zbekiston ha o'zimizni o'zbek oshi farg'onacha osh jarenni lagmon ovqatlari bor ekan qanaqa ovqat bu запеканка uh ruscha nima dediz nomini запеканка degan запеканка degan ovqat ekan man povarchilikni yaxshi tushunmaganligim uchun o'shani uchun bilmasligim mumkin keyingisi qanaqa ovqatmiz gv ana yevropeyskiy ovqatlar ekan bular qtovuq go'shti o'zbekskiy kepsi ovqatiana shashliklar bor ekan kaboblar qiyma qiyma kуsковой gavadina куриный шк bor ekan mana xudo xohlasa u yoqda salatlar va desertlar bor ekan hozir borib' ko'ramiz xudo xohlasa la mana bu yoqda pastda shashliklar mana kareyka hmm. bor arina man ka, mana bunaqa ovqatlar qani mana xudo xohlasa з salats gречский har xil salatlar bor ekan mana tepada desert turibdi tort tort kompotlar bor birinchi ovqatlarimiz ham bor mastava chuchvara osh uh hamma -huh. ovqatlarimiz bor ha o'ziz bo'lmasa ichkarini ham bir qator ko'rsatib ko'rsatibyurasiz keyin man bir zalni ko'rsataman bo' yaiz buyqda sho'rma tayyorlaymiz mana go'shtlarimiz b ham oshu xo'shorchakamiz manaka ovqatlar tayyorlaydi hamma ovqatlarimiz bor xudo xohlasa убекски европский hamma oqatlar bor mana sho'rvalar qilyapti заготовкаlar qilyapti hammabor qo'ldan kelgancha sog bo'lasizlar hurmatli obunachilar endi biz tepadagi tablolarni kuzatamiz mana man o'qimayman manga ozgina uzoqlik qilyapti man sizlarga shunday qilib nima qilib beraman o'zlaring o'qib ko'rib olasizlar xudo xohlasa mana keyin shu ovqatlar taomnomada bor barcha ovqatlari bor ekan man o'zim ham shu kafega kirib ovqatlanib turaman juda ko'p kiraman shu kafega shuning uchun man sizlarga ham taklif qilyapman yaqinda bir orada remont bo'lib joylarni kengaytirishib ochishdi e, mana yani joylari bor yaxshi o'tirib bemalol oilaviy kelib o'tirib ovqatlanib ketsalaring ham bo'ladi juda sharoitlari yaxshi joy zal e, uzun zal keng joy buyoqlari mana yurib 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 kelyapmiz ancha uzoq joylar hani, bor bu yoqlarda ana tahoratxonalarigacha bor xudo qo'l yuvadigan joylar hamma yog'i bor hurmatli e, kanalimiz a'zolari hurmatli qozon shahridagi e, do'stlarimiz bizni albatta kuzatib boringlar xudo xohlasa sizlar ham ishlaydigan joyingizga albatta boramiz qurilishda ishlaysizmi taksistmisiz restoranda povarmisiz yoki boshqa joyda ishlaysizmi qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar albatta bizni kutinglar va biz sizlarni oldilaringga boramiz e, bizni kuzatib borayotgan do'stlarimizga kattakon rahmat yangi kanalimizga kirgan do'stlarimizga obuna bo'lib подписаться tugmalarini bosib lake tugmalarini bosib qo'ng'iroqchalarni bosib qo'yishni unutmanglar e'tiborlaringiz uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar